O'zi asli bu bobda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: "Man lam yuqqir kabirana va lam yu'ti haqqo sagirina falaysa minna dinlar." Kimda kim biz ichimizdagi kattalarimizni hurmat qilmaydigan bo'lsa va kichiklarimizga mehribonlik qilib haqqini bermaydigan bo'lsa, falaysa minna, bizlar bizdan emas, ya'ni bizni tariqamizdagi va bizni sunnatimizdagi odam emas u. Musulmon emas degani emas u, lekin u Nabiy sallallohu alayhi va sallam sunnatlariga muvofiq bo'lgan odam emas. Va ana shu kattani hurmat qilishlikdan bir xili uni xizmatini qilishlik. Uni nima? Xizmatini qilishlik. Shuning uchun asl ota talab qilmasdan turib bola xizmatini qilishlik kerak. Er talab qilmasdan turib ayol xizmatini qilishlikka harakat qilishlik kerak. Va shuningdek yosh katta odam talab qilmasdan turib kichik xizmatida bo'lishlikka harakat qilishlik kerak. Hatto iki shunchalik darajada bo'lsa afzalki, gapirmasdan turib o'zini otasi yoki akasi nima demoqchiligini sezadigan darajada bo'lsa bu afzal bu. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam kasallik to'shaklarida yotganlarida, hadis sahih Buxoriyda, Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiyallohu anhu kirib keladilar. Shunda u kishining qo'llarida siwak bo'ladi, miswak deymiz biz. Nabi sallallohu alayhi vasallam ana shu miswakka qarashliklaridan Oyisha radhiyallohu anha birdan Nabi sallallohu alayhi vasallam mana shu miswakni ishlatganlari kelib turganini birdan sezarlar. Shunda birdan olib ana shu miswakni yaxshilab kesib, tozalab Nabi sallallohu alayhi vasallam og'izlariga ishlatadigan qilib yumshoqlatib, boyigini yumshoq qilib tayyorlab beradilar. Nabi sollallohu alayhi vasallamga yoqadigan qilib. Bu dalolat qiladiki, kichik odamlarni yoki ayollarning odobidan shuki, o'zlaridan katta yoki eridan bo'ladigan xizmatni talab qilmasdan turib ishorasi bilan biladigan bo'lsa. Hatto ikki olimlar aytishadiki, bola uyda bo'lgan vaqtda ota kiradigan bo'lsa, biladiki tashqaridan kelgan odam masalan chanqab keladi. Suv so'ramasdan turib bir ichishga yoqimli bo'lgan bir suvni olib kelib taqdim qilishligi bu otasiga bo'lgan bir eng afzal ishlardan bo'ladi. Sababi gapirmasdan turib otasini ko'nglini topishlikka harakat qilgan bu yaxshi farzand bo'lib hisoblanadi. Va shuningdek ayollar bu quldorchilik yoki pastkashlikka bormaydi bu. Balkim bu u odamni o'zini fazilati va o'zini xulqiyu xulq atvorini go'zalligi va chiroyligiga dalolat qiladi.